Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Demak, bugungi darsimiz ko'rsatkich ishlash tenglamaning davomi. O'tgan dars birinchi qismini ko'rganingizlar bilan endi bu safar xudo xohlasa ikkinchi qismini boshlaymiz. Va tenglamani bugun tugatishga harakat qilamiz oxirigacha tushunarli. Jami 100 ta savolimiz bor ekan. Demak, 43-chi misoldan boshladik. Hop, 43-chi savolda quyidagi ko'rinish berilgan bizga. Biz oldingida ishlaganimizda bir tarafida 3, ikkinchi tarafida 3li tashlab yuboradigan vaziyat emas edi. Tushundingizmi? Ya'ni bir xil asosli emas tashlab yuboraman desa. Nima ish qilamiz? Qarang. İkkilerden bir tarafga, üçlerden bir tarafga yig'amoqchiman. Ya'ni üç asosliklarni bir tomonga, ikki asosliklarni bir tomonga yig'am. Ketdi. Mana bu uchlik o'zi yaxshi turibdi, chap tarafda. Bu degani yonma-yon olib kelaman. 3 4da x qo'shilgan 5 minus 3 4da x qo'shilgan 3 to'g'rimi? Barobar. Minus 2 o'ng tarafga plus bo'lib o'tadimi? Bu degani 2 4da x plus 4. Mana bu ishoramiz. Plus bo'lib o'tadimi? 2 4'da x plus 7. 7 vardı mı? Savol yok. Demek bu vaziyette bugün sizlerle yangi holat o'rganamiz. Yani guruhlash degan narsa o'rganamiz. Nima bu guruhlash? Yani bir xillarni olib chiqib ketish bor edi-ku. Xuddi shunaqa narsa. Asoslar 3'ten bir xil ekan desa. Yani 3'te bir xil desam bo'lardi. Xuddi shunaqa narsa. Darajalari mana bu 4x, 4x'lar ham tengmi? Mana bu ozob hadlari har xil-ku. Qo'rqmasdan olib chiqib ketsa bo'ladi. Ya'ni eng kichigi chiqib ketadi ko'chaga, tushunarli? 4x plus 3 kichkina olamizmi? Qaranglar, 3 ning 4 da x qo'shilgan 3 chiqib ketadigan bo'lsa, agar ichkarida nima qoladi? Mana bu 3 ning 4x chiqib ketdi darajada. 3 tasi chiqib ketdi. Nechtasi qoladi farqi? Kvadrat. 2 ta o'sha kvadrat qoladi, tushunarli? Minus butun mana bu ifoda chiqib ketsa, o'rnida 1 qolib ketadimi? Ha. Tushunarli bo'ldimi? Barobar. Bu holatda ikkalasida ham ikkilar bir xil. 4x plus 4, 4x plus 7. Xuddi mana bu 4-ning darajasi chiqib ketardi-yu. Ana o'shunga o'xshab chiqib ketasizlar. 4x plus 4 chiqib ketdi. Ichkarida nima qoladi? 1 qoldi butun boshli o'rnida. Qo'shilgan 2 ning nimasi qoladi? Farqi 4 bilan 7 orasida. 3-inchisi qolib ketadi. Tushunarli? Tushunarli. E'tibor beringlar. Mana buni qaytarib ko'paytirsam chi kerak? Asoslar bir xil, ko'paytirilyapti. Daraja nima qilinadi? Qo'shilgan payt 3 2 ni qo'shsam 5 qaytarib beradimi? Tushundinglar-a? Mana buni qaytarib ko'paytirsam birga, yana o'zim qaytaryaptimi? Bu ham xuddi shu ahvol. Ko'paytirasizlar deydi, mana bu oxiridagisiga. Ko'paytirsang 4 3 qo'shib qo'ysang darajalarni 7 ni beradi. Tushunarli? Yoki bir tushunarliroq holat aytib ketaman sizlarga. Mana bunaqa shaklda beradi. Dast, mana bu qator bor-ku. Mana bu qator. Nima bu? 3 4 da x qo'shilgan. Mana bunga o'xshatyapti. 3 deyapman-da. Ko'paytirning 3 ning kvadrati deysan bo'ladimi? Ya'ni asoslar bir xil-ku. Daraja nima qilib qo'yiladi? Qo'shiladi. Yana qaytarib beradimi? Minus 3 4x plus 3 turibdi-ku. Mana shu vaziyatda. Butun misol mana bu ikkalasi bir xilmi qaraydi? Olib chiqib ketsa ichkari 3 kvadrat qolib ketadi. Minus o'rnida 1 qoladimi? Mana o'sha holat. Tushundinglar? Yaxshi. Endi qaraylik. Olib chiqib oldik hisobnoma. Ana endi 3 kvadrat 9, 1 dan ayirsam 8 mi? Bu degani 3, 4 da x qo'shilgan 3 ko'paytirilgan 8, ya'ni 2 ning kubi desam bo'ladimi? Barobar. 2, 4 da x plus 4 ko'paytirilgan. Mana bu 9, obshi 3 ning kvadrati degan, to'g'rimi bu narsa? Tushunarli bo'ldimi? Bu yoqqa 3 bo'lish bo'lib o'tsa tagiga 2 ta 3 lar bo'linib turibdi bir-biriga, daraja nima qilinadi? Ayriladi. Bu degani 3 ning 4 da x 3'ten ayıram etkisini. 1 kalanı mı plus 1? Çünkü neler mi yok? Barabar. Bana bir yaka buluş bulu bitse. 2'nin tayi geçiyor diyeyim bilsin. Asas 2 ile bulunsa derece ne bakılır? Bunu neye mi ayırlar? 4 da x 4'dan ayıram etkisini. Plus 1 mi? Yeter bağırdı mı? 2'de son. Birbirine geçen buluş için. Dereceler tepe tepe görüyorsun lan. Hazır vaziyette. 2 kere seyen bir vaxta 0 geçen bu sayıda dereceleri. 3'nin 0'ın siyem 1'e teyim, 2'nin 0'ın siyem 1'e teyim böyle bir şunda. Bu ne kadar selam olamaz mısın? Ben azı 3 sekin uzgarış başladı, şekliyle. Çünüş baş, çünüş kohlam yaptı, hadi ne kalamız? Ya bu buluş kabut sen buladın mı? 2, 4, de, x koşuluyen bir. Bana 3 türk bir cevap. Taksın. Ya bu buluş bulu olsa buladın mı? 2, 4, de, x plus 1'e. Beraber 0 desem, 1 desem buladın mı? Yani, proporsak seni kaytar verir. Çünkü neydi? Hop, derece bir kılbası, umumi dereceye alsan buladın mı? 3 taqsim 2 ning 4 da x plus 1-si barobar mana bu sho'rli 1 ni 3 taqsim 2 ning 0-ni chizib olsam bo'larmidi? Nega aynan 3 taqsim 2 qildim?
Mana shunga o'xshatyapman. Tushundinglar-ya? Asos bir xilmi? Tashlab olsam bo'ladimi? Demek, mana bu holatda 4ta x qo'shilgan 1 barobar 0 ga teng, 4ta x barobar minus 1 ga teng, x barobar minus 1 ta asl. To'g'ri degan natijani olasiz. Tushundinglar? Tushundim. Savolingiz? Hop, nima ish qildik? Qaytaraman, qaraydi. İkilerden bir tarafı, üçlerden bir tarafı yığılın. Bu birinci iş. Ve gruptan bir hılav çıkıp getirildi. Yani köpçü desem altı olaydı. Her daha şu gruplaş bu olaydı mı deyim? Yani İçkiler sağlık çıkıp gitsem bu olaydı mı deyim? Hazır minuslu variantını yavru getirmesin. Yine bir bölüşü de harap duruyor. Bana bu halet 4x değil de var. Bana 4x, 4x tut. Bana şu sınavın vakti. Bana bu 4x bulup durup. Bunun 5x olsa faydası yok. Gruplamış ile. Çünkü aldın mı? Gruplaş cereyanı derecenin var ki bana bir x'lik koeficientleri bile bir kıl bölüşü gibi. Kereye böyse, tor x, bana bölüsü minus tor x'i bok olsan gruplar mısın? Çünkü aldım mı hazır ki vaziyette? Demek, onaki vaziyet başka çakalat ki doğru gelir. Gruplar için, aynen bana bu tor x'leri teng bulsun. 10x, 10x bulsa merhamet, benim alalım. Lekin, bana bazı otkarlarının merhameti yok. Çünkü anne, 5 bölüldüm, 3 bölüldüm, hızlı yok. Sıla, bunu doğru lazıyla böyle, farkın son yazı alasın. Çünkü aldım mı? Böyle. Tushunarli bu savol. Hop, keyingi holatga o'tamiz. Demak, mana bu hammasi 6 ga o'xshagan son degan. Qarang, yaxshilab e'tibor beringlar. 246 ni hisobga olmaganda 216 bo'lganda yaxshi bo'ladi. O'zim bilardim. Ya'ni 6 ni kubi deb olardim, to'g'rimi? 246 ga boshqa savol. Lekin mana bu tarafni bir amallab bir narsa qilib ko'raylik, balki u yoqni bir narsa qilsa bo'lar ekan. Ya'ni bu taraf birinchi chiqib qolaydi. 6 x minus 3 darajani joyini alishtirsam ko'chaga nima chiqadi? Qovus tashqarisi. Minus mu? Yani derece anıştırış bu, taşkari kovusta minus çıkardı diye. O şey minusu. Bana bunu anlatır bir anlatır mı kestirdi? Razı mısın? Böyle, bu diye yani minus 6 neyin? X minus 3'ü de aldım böyle. Hoş dedi ki, bana bu 6'nın kvadratı mı? 6'nın kvadratı derecedeki x minus 1'nin taksim 2 var mı bana bunu? Ne kadar bir kere? Kıskartırır hadi. Şimdi kıskart gitti, şunu alayım. Buna kıskart diyor musun? Ne kadar bir kere? 6, x minus 3. Minus 6 x minus 3 mu ya? X minus 3. Hoş edin. 6 x minus 1. Beraber 246 yan. Ben şimdi x minus 3 mü? Kitapta hata yazıp görmedim. Çünkü ikide bir konu nasıl bir hoş yaşlı nasıl da şu. X minus 2 mi? 6 x minus 2 iken mi? Bana bir şey 2. Abi bana şimdi 2 yoktursun de be. 3 mesela 2 iken. Çünkü bir konu olsa kızı kalmıyor galiba. Yani 2 iken. Çünkü bo'ldi. Endi qaraylik. Bu vaziyatda butun boshli misol, ya'ni guruhlashmi? Qizig'ini aytaymi? Hammasi x bir xil qaraylik. Demak, guruhlasa bo'ladi. Sonning ahamiyati yo'q edi masalaga. Eng kichkinasi qaysi biri? X bir. Minus 3. Minus 3 to'g'ri. Ya'ni bir ayrilsa kichkina bo'ladi, uch ayrilsa kichkina bo'ladi. Biror bir sonni. Ya'ni sendan 1000 so'm pul olsam, puling kamaydi, 3000 pul olsam? 3000 pul olsam. Ya'ni 3000 mana 3 ayrilgan holat kichkina bo'ladi, tushunarli. E'tibordim gapim. Bo'ldi. Ana endi bu vaziyatda mana bu kichkinasigina 6 ni ana biz bilgancha 1 2 3 bo'lgan siz aytgandek bir kichkina bo'ladi. Lekin minusli ifodada ko'zingizdek ko'ringan katta son aslida kichkina bo'ladi. Minusligi uchun tushunarli? O'shani chiqib ketasiz. Hop, x minus 3 chiqib ketdi ichkariga. Qovus ichida 6 ni qaranglar, minus 2 bilan minus 3 ning orasi nechiga farq qiladi? Nechiga farq qiladi? Nechi? Birga. Tushundinglar. Minus birga demanglar. Birga farqi. Bitta qadam bor demoqchiman tushunarli. Minus 2 dan minus 3 gacha. Bir-birlik. Mana bitta. Minus. Mana buni o'zi chiqib ketgan o'rnida bir qolib ketadimi? Plus. Mana buni 6 minus 3 dan chiqib ketdim. Minus 1 gacha bo'lgan qadam oralig'i nechiga teng? 2 ga teng. Bu degani 6 ning kvadrati barobar 246 mi? Qaranglar. Mana buni qaytarib ko'paytirsam, minus 3 ga 1 nima qilinadi? Qo'shilsa minus 2 beradi mi? Burchakni qaranglar. Minus 3 ga qo'shaman darajada 2 ni. Minus 1 ni qaytarib beryaptimi? Tushundinglar? Minus 1, minus 2 demanglar sizlar. Men o'rgatayotgan usulda, ya'ni kichkinasini olib chiqib ketasan degan holatda ichkarida hech qachon daraja manfiy bo'lib qolmaydi. Tushuntira oldimmi? Hop, bu holatda qaranglar. Hop, 6 x minus 3 turibdi joyida. 6 ni birinchisi 6. 6 dan 1 ni ayirsam 5. 5 ga qo'shaman 36 ni. 41. Tushunarlimi? Tushunarli. Bo'ldi. Barobar 246 mi? Mana bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tsa 6 degan javob qoladimi? Ha.
6x minus 3 beraber 6 degen sana oldu. Birincisi degen 6'ın doğru mu? İkide 6'ına bir kataşa varsam x minus 3 beraber 1 getin. X beraber 4 degen neticeni olasın. Sağolun bunu. Yaxşı. Uzun bu meseleyi meslekatınca bana şuna kadar variantla kemese siz teknemi işleyiniz. Teknemi. Variantta cevabla turuptu. Şartta sonunu alıp yapıp tekşirip koruyla yani x'lerle 4'ünü koyup korasıyla 4'dan 2'ni arasam 2, 6'lı kvadratı 30 oldu. 2'ni alıp gelme. 3'den 1'de arasam 3'de bana arasam 3'de 4'de arasam minus 1 mi? Minus 1 degen bana 6 aylanıp kaladı mı? 36 minus 6 30 kaldığım cevabım bir şey 30. Keyin to'g'ri bu yerga olib kelasizlar. Va hokazo tushunarli, ya'ni bittada olib kelib hisoblasangiz 246 chiqib qolsa, shu javob bo'ladi. Tushundinglar? Bunda ham xuddi shu narsa, proskani qaranglar, makhrajni, makhraj kasrli son chiqib qoldi. Olib kelish birmuncha odamni to'g'risidagi asabini buzadi. Tushunarli? Lekin qizig'i minus 1 tasi 4 ro bo'lsa, mana bu to'g'ri sanas qisqarib, qisqarib, qisqarib cho'rilsan qoladi. Tushundinglar gapim? Yaxshi. Demak, javobdan kelib chiqsa mumkin ekan, ishlamagan taqdirda. Lekin ishlashga harakat qilinglar. Tushuntira oldim? Savol yo'qmi? Yok. Yaxshi yozamiz. 52-chi savolga e'tibor beringlar. Bu savolimizda aytilyaptiki, yana boya guruhlashga o'xshab ketadi, faqat to'g'ridan to'g'ri bir xilmasda ham, tushunarli? Nima ish qilasiz? 9-ni 3 o'xshatishing yoji bor. Ya'ni asosni maydalashtirsangiz yaxshi narsa keladi deb aytgan o'tgan safar. 6 ko'paytirilgan. Mana buni 3 ni kvadrat deydigan bo'lsam, tashqarida 05x minus 2 turibdi. Qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 3 ning x minus 6-chisi barobar 56 ga. Mana bu daraja qo'shilgan ko'paytiriladi. Ko'paytirlar. 2 ni bunga ko'paytirsam 05 ni 2 ga ko'paytirsam 1, ya'ni 1x oddiy x bo'ladimi? Ha. 2 ni 2 ga ko'paytirsam minus 4 mi? To'g'ri. Qo'shilgan 2 ko'paytirib 3 ning x minus 6-chisi barobar 56 ga. Tushunarli? Omad guruhlashib yana nima bir qilib o'tadi? Shu 3x lar. Qaysi birini olib chiqib ketay? Minus 6 aka. O'la. 6 ni maydalasi bo'lmaydi, 2 ga chiqib. Nima qilamanki? Mana 3 ga ko'paytirilgan darajalar qo'shiladi. Qo'shgan foydasi shuni guruhlash tayyor turibdi-ku. Asosiysi mana bu guruhlashga pishib turibdi. Unga sonlar yaralashmaydi, tushunarlimi? O'z yaxshi narsa. Nima vaziyat ekan? 3x minus 6. 3x ya'ni kichkina emas mana bu? Ha. 3x minus 6 ni olib chiqib ketsam, kichkina 6 qoladimi? 6 qoladi. Ko'paytirgan 3 ning nimasi qoladi? Kvadrat. Kvadrat farqi qoladi, tushunarlimi? Asos bir xil ko'paytirsam, daraja qo'shsam, minus 4 qaytaryapti endi. Qo'shilgan 2 qolib ketadi o'rnida bu. Ha. Teng 56 ga. Qaranglar. Mana bu narsa 9. 9 kere 6 54 54 ga 2 ni qo'shsam 56 56 bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tib ketadi bu tarafga 3x minus 6 barobar 1 qoldi 3x minus 6 nima qilish kerak edi 3 ning 0-chi 1 ni o'zgartirsam bo'ladi tashlab yuborsam x minus 6 teng 0 ga x teng 6 ga muammo yo'qmi yaxshi keyingi holat 56 da aytilyaptiki xo'sh x ni toping debdi kimda qanaqa fikr bor? Xo'sh. Nima fikr? Ichkaridan guruhlash qolam. Ichkaridan guruhlash. Yana qanaqa variant bor? Shu eshitsam ajoyib fikrlar keladi sizlarga bor. Sizlar ko'proq eshitish kerak. Bitta gap bo'lmaydi uchinchi sekunda. Ne variant topib ko'rdinglar? Ichkarisi bir xil narsami? Qo'shsa bo'ladimi? Xuddi mana A qo'shu A qo'shu A deganda gapmi? 3 ta A borsa bo'ladimi? Ha, shuna qilsa bo'ladimi? Nega yo'qsiray qarab turibsizlar? Xo'p, mana bu 3x dan nechta bor menda? 3 ta. 3 ta bor. Tushundinglarmi yo'q? Sharmanda. 1 2 3 tami mana? 3 ko'paytirilgan 3 ning x-inchisimi? Tushunarlimi? Mana bu kub ildiz degan asl mana bu darajada nima bor degan? Taqsimchi. 1 taqsim 3 bor degan, to'g'rimi? Mana bu oddiy ildiz degan darajasi nima bor degan kelasin 1 taqsim 2 2 barobar 1 taqsim 3 kami? Yetib bordimi? Sizlarga savol. Mana bu asos sho'rli bir xilmi kelasizda? Qovusni ichlar. Bo'linsa daraja nima qilinadi? Ayriladi. 3 ko'paytirib 3x ning darajasida 1 taqsim 3 dan ayirma 1 taqsim 2 nimi? Barobar mana bu narsani 3 ni minus 1 ichsin. To'g'ri. 3 ning minus 1 ichsin olsam bo'ladimi? Savol, asos tashlab yuborsam bo'ladimi bo'lmaydimi? Yo'q. Bo'lmaydi, shoshilmanglar, chunki asosiy joy shu, shoshilmanglar. Xo'p. Bu vaziyatda 3 mana bir ichkarini qarang, asoschilar bir xil kelasizda. Daraja nima qilinadi? Qo'shiladimi? Bu degani 3 ning x plus 1-chisi deb bo'ladimi? Qovus tashqarisi hali hisoblanmadi. 6 bersam bu yoqqa, 2 ta bu yoqqa 3 tami?
Doğru mu? Bu degani 6 makhraj turibdi, darajasi minus 1 ni beradimi? Barobar 3 ni minus 1 nisimi? Savol. Asos 1 xilmi? Tashlab yorsam bo'ladimi endi? Bo'ladi. Tashlab yorsam nima qoladi? Minus 1 taqsim 6 daraja ko'paytiriladi, to'g'ri mi? Ko'paytirilgan x plus 1 barobar minus 1 gami? Minus 6 ni yo'q, proporsiya qilib yorsam, ishora plus bo'lib ketadimi? X plus 1 barobar 6 ga teng, x barobar nechiga teng? 5. 5 ga teng. Rozimisizlar? Bo'ldi, hammasi joyidami? Savolimiz qanaqa, nima ish qilganimiz? Asosdan qo'shdim shuncha ekan. Asos bir xil, darajani ayirdim. Buni asosi yana bir xil, ichkarini darajani qo'shdim. Qaranglar, faqat darajani ishlab yuribmiz biz boyitdan beri. Hech qanaqa qonun qoida yo'q yangilik. Tushunarli? Yaxshi yozib olamiz. Demak, 57-chi savolga e'tibor beringlar. Bu savolimiz ham aslida guruhlash masalasi, lekin o'ng taraf ozgina boshqacharoq berib qo'yishdi. E'tibor bering. Mana bu guruhlash to'g'ri gapdimi? Butun misollar nima bir xil? Ikkilar bir xil. Darajasilar ham, daraj mana bu xlar ham yaxshi turibdi bizga, qulay bo'lib. Nimani olib chiqib ketaman? X minus 4. 2 darajada x minus 4 chiqib ketsa, ichkarida 2 ni o'rnini nima qilib ketadi? Mana bu joyda bir qolib ketadimi o'rnida? Aynan o'zi chiqqanligi uchun, to'g'rimi? Qo'shilgan. Mana buni o'rnida kvadrat 2 ni minus 4 minus 2 ni orasidagi farq 2 ga tengmi? 2 qolib ketadi. Minus 2 deb qo'ymayman shu joyga, eng yomon joyi shu. Tushundingmi? Minus 2 deb qo'ysam hozir, kelasini qo'shsam agar darajalarni. Minus 6 bo'lib qoladi. Tushundinglar-ya? Xo'p. Shunisi qulay bizga, ya'ni kichkinasini olib chiqib ketish darajani musbat chiroyli narsa qoldirib turadi sizlarga. Qo'shilgan. Mana bu narsa 2 ning farqi minus 1 minus 3 orasi 3 ga teng, tushundinglar-ya? Mabodo mana shu plus 1 bo'ladi, misol uchun. Plus 1 bo'ladi. Minus 4 dan plus 1 gacha nechta qadam borligini hisoblash kerak. Tushunarli? Nechta qadam? 5 ta. 5 ta bo'ladi. Ya'ni mana bu yoqqa 5 qo'ysam agar hozirmi? 5 ga qo'shaman minus 4 ni, plus 1 ni qaytarib bersin, tushunarli? Ana plus 1 dan minus 4 gacha 3 ta qadam bor deb ketib qolmanglar. Qo'shib ko'rsanglar, plus 1 nimas, minus 1 ni berib qoladi. Bizga plus 1 kerak o'sha paytda. Tushundinglar, mana shu joyga chaloq qolmanglar. Xo'p. Demak, mana bu joy hozir bizda minus 1. Bo'ldi? Barobar. Savol. Mana bu taraf tanish holat emasmi? Nuqta nuqta qachon ko'rgansiz sizlar oxirgi marta? Cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya, to'g'rimi? O'zimcha hali aniq emas. Regressiya bir bo'lsa kerak. Bir ikki bo'lsa kerak deb turdim. Rostdan ham shunga o'xshayapti. 2 ga bo'linib ketmayapti mabodo. 6.5 ni teng yarimi 3.25 bo'ladimi? 3.25 ni teng yarimi 1.625 bo'ladimi? Qaranglar, 2 ga bo'linib boryaptimi? Bu degani progressiyani mana bu biri 6.5 ga teng, qusi 1/2 ga teng bo'lgan ekanmi? Qayerdan bilyapsan desa, mana buni b2 deding-ku, buni b1 deding, bo'lib-ku 1/2 chiqadi, tushunarli? E'tibordimi? Bu degani, mana bu taraf s cheksiz kamayuvchi progressiya bo'lgan ekan, to'g'rimi? E'tibordimi? Demak, bor formulasi qanaqa ekan s cheksizni? b1/(1-q) degan formula bo'lardi. Shuni hisoblab olib kelib qo'ysam bo'ladimi o'rniga? Barobar b1imiz nimaga teng? B1imiz 6.5 ga teng. 1 minus mana bu joy 1/(2) mi? 1 dan 1/(2) ni ayirsam 1/(2) mana bu joy 6.5 1/(2) aylanib chiqsa tepaga 13, to'g'rimi? 13. Mana bu 13 degan son o'ng tarafning javobi shunda bizda? Mana o'sha tushundinglarmi yo'q? Savol yo'q-a? Yaxshi. Endi qaraylik. Ichkarini hisoblasam 2 ga qo'shaman 2 ni kvadrat 4 ni 5 bo'lib ketadimi? 5 ga qo'shaman 8 ni 13 mi? Bu 13 ni bu yoqqa bo'lish qolib qolsa nima qoladi? 1 x minus 4 2 ni x minus 4 tinsi barobar 1 gami? Ha. Bu degani 1 dan nima desa bo'lardi? 2 ni 0 tinsi daraja nima qilish kerak? X minus 4 barobar 0 ga teng, x barobar 4 ga teng degan natija bo'lgan ekan. Tushunarli? Bir vaqtni o'zida o'tgan mavzuni takrorlab oldik sizlar bilan. Savol yo'qmi? Yaxshi. Hop, 58-chi savol yo'q. Qarang. 58 aytilyapti degani, xo'p, tenglama yildizlari yig'imsini toping debdi. O'ng tarafni hisobga olmasa, chap taraf juda yaxshi turibdi. To'rlari bir xil. Kerak bo'lsa x kvadratlari ham juda ham yaxshi turibdi sonlari bilan, koeffitsentlari bilan. Mana bu sonlar menga umuman ahamiyati yo'q. Tushundinglar-ya? Butun misolda nima kichkina, qaysi daraja kichkina? X kvadrat minus 2. X kvadrat minus 2. Mana bu joyda x kvadrat o'z turibdi. Bunga plus 0 qo'shilyapti deb o'ylasam bo'ladimi? Xuddi minus 2 ayrilgan edi, o'z-o'zidan kichkina bo'ladi. Tushundinglar-ya? Bo'ldi. Bu degani hozircha bu tarafni ishlab turing, o'ng taraf bilan qiziqmaydi, tushunarli? Minus 4 minus 4, uzr. 4
x kvadrat minus 2 çıkıp gitti. İçeride 12 kaladı. Kopyaytırılgan turning. Mana bu plus 0 turib tasavvur qiling, tushunarlimi? Minus 2 dan 0 gacha necha qadam bor? 2 qadammi? Ana o'sha yoqqa 2 yozilar. Ya'ni asos bir xil ko'paytirsak, daraja qo'shiladi-ku. Minus 2 qo'shib 2 0 ni beradi qaytarib, o'zini qaytarib beradi. Tushundingizmi? Hop, minus buni farqi nechaga teng? Voy aytib o'tdim, kalkulyas mana. Minus 2 bu yoqda plus 2, necha qadam olasiz? 4 ta. Minus 2 dan 0 gacha 2 ta, 0 dan 2 gacha yana 2 ta bor. Tushundingizmi? Jami 4 ta qadam. Mana bu yoqqa turning nechinchisi bo'ladi? 4-tasi tushunarli. Qo'shilgan 16 ni o'zi qoladi chunki ichkariga chiqib ketdi-ku. Tushundinglarmi? Barobar -19 4 6 ta x qo'shilgan 2 ga teng. E'tiborli? Yaxshi. Mana buni hisoblaymiz qarayli. Bu holatda. Yo'qlash qo'shdi. Savol, men bunchidan ham 4 qadam ham chiqib ketsam bo'ladimi hisoblash oson bo'lishi uchun? Chunki qiynalamanda katta-katta sonlar bilan ishlashga. 4 ni kvadratdan olib chiqib ketdim. Mana bu yerda turibdi 4 x kvadrat minus 2 turibdi ko'paytirilgan. 4 ni kvadrat chiqsa ichkarida 12 qolib ketadimi? Minus 2 ko'paytirib 4 ni yana 2 ta farq qolib ketadimi? Ha. Plus mana bu 4 ni kvadrat 16 mi? Bu o'rni 1 qolib ketadi. Tushunarlimi? Ko'paytirsam 16 qaytarib beradi. Minus 19 ko'paytirilgan 4 6 x qo'shilgan 2. Ishimni yengillashtirish uchun shu ishni qilyapmiz. Ko'paytirilgan daraja qo'shiladimi? Bo'ldi, shoshmaydiringlar yo'q. Mana bu holatni tekshira olaylik hozir. Hop, ichkari mana bu narsa nechchi bo'ladi? 16, 16 kerak 32 mi? 12 dan ayirib 32 ni. Minus 20 mi? Minus 20 qo'shilgan bir. Minus 19 mi? Minus 19. Juda yaxshi narsa bo'ldi-da. 2 ta minus 19 ketishga sharoit bo'ladi. Asos bir xil daraja nima qilinadi? Qo'shiladi. 4 x kvadrat minus 2 qo'shilgan 2 bo'lib qoladimi? Ko'paytirilgan minus 19 mi yo qo's ichi? Bu yerda ham minus 19 turibdi, daraja 4, 6 x plus 2. Tushuntira oldimmi? Mana bular qisqarib ketadimi? Asos bir xil qisqarmasam. Demak, mana bular tushib qoladigan bo'lsa asos bir xil bo'lganligi uchun x kvadrat o'zi qoladi. Bular qisqarib ketdi darajasi barobar 6 ta x qo'shilgan kelgan. Chap tarafiga o'tsam x kvadrat minus 6 ta x minus 2 barobar 0 ga teng. Savol. Kvadrat tegram o'z yechimiga egami? To'g'ri, yechimiga ega. Ildizlar yig'insin toping debdi. V7 dan ildizlar yig'indisi x plus x nechaga teng? 6 ga. Sizlar shart emas alohida x1 topishinglar, alohida x2 topishinglar. U qandaydir irratsional son chiqadi, ildizli son chiqadi. Tushunarlimi? Chunki diskriminant misol uchun 11 chiqishi mumkin, 14, 15 chiqishi mumkin, ya'ni ildizli son chiqadi, tushunarlimi? Lekin 0 dan katta. Bilib qo'yinglar, nega diskriminant so'radim boshida? V7 ishlashi uchun diskriminant yechimiga bo'lishi kerak, to'g'rimi? Tushunarlimi? Yaxshi, savol yo'q mana bu holatda. Endi sizlarga aytadiki, boya aytganimdek, mana bu tarafdan ishlasa qila olmayman-ku deb o'ylanmanglar. Sizlar aqling yetgan joylarini qilib oling. Tushunarli? Qolgani bir gap bo'ladi o'zi. O'zi kelib qoladi bir narsalarga, tushunarli? Sen hammasini birdaniga bir narsa qilaman, hammasini guruhlab olaman, bir narsa yo'q, unaqa emas. Tushunarli? Bir qismini qil. Mana bu natijani qaranglar, o'zi tabiiy beryapti minus 19 ni qaranglar. Qisqarib ketish yo'l ochib beryapti. Daraja bir xil emasdi, guruhlayman desam, darajalar. O'zi qisqarib ketib, asoslarni o'zi qolib ketdi, to'g'rilamiz. Tushunarli? O'zi yo'l ochilib ochib ketaveradi. Tushuntira oldimmi? Yaxshi, savol yo'qmi? Yozamiz. Demak, keyingi tipga o'tamiz, ya'ni kvadrat yoki 3-chi darajali tenglamaga keltiring degan B toifali misollar bor ekan. Ya'ni 59-chi savoldan boshlangan ekan. Aynan shu 59-chi savol va 61-chi savollar juda ham chiroyli tipdagi savollar bo'ladi. Bular alohida qonun qoidaga to'g'ri kelmaydigan holatdagi savollar. Nimaga unaqa deyapmiz, ko'ramiz. Xo'p. Birinchi qonunimiz, qaranglar. Guruhlash emas, chunki biror bittasini asos bir xil emas, tushunarli. O'zimcha mana buni 3 kubi desam, buni 2 ni kubi desam, lekin mana buni hech narsa qila olmaymiz. Tushuntira oldimmi? Ya'ni 12 dan foyda yo'q demoqchimiz. Yetib bordim? Yaxshi. O'shaning uchun yangi holat kiritamiz. Barchasi har xil bo'lsa asoslar. Butun boshli misolni biror bir songa bo'lib yuboramiz. Ya'ni nima degani biror bir songa? Yoki 27x ga, yoki 12x, yoki 8x darajalikka bo'lib yuboramiz. Kelinglar, masalan, bir narsa o'rgataman. Mana bu 8x ga bo'lib raqamimiz. Nega aynan 8x ga desa, xohlasa 12x ga ham bo'lsa bo'ladi. Lekin men sizlarga oddiyroq tushuntirish aytaman. Barobardan oldin turgan bor-ku. Ana o'shanga bo'linib ketadi, o'rgata qoladi. Tushunarlimi? Ya'ni ertaga kimdir, "Xo'sh, menga 20 qaysi birdan boshlab olaman? Menga 12 yoqadi, menga 27 yoqadi, o'tirmanglar" deb ertaga deb. Shunchaki aytaman. Barobardan oldin turgan darajali son bor 8x. Ana o'shanga bo'lib ketaman. Javob chiqaveradi baribir. Kimdir 12 ga bo'lsa ham javob chiqaveradi. Faqat
yo'limiz sal uzoq yoki sal qisqaroq bo'lishi mumkin, lekin asosiy javob bo'ladi. Bunday xo'p tushuna oxirida. 9-9 x 4 oxirida ko'rasiz mana bu holatda. Barobar davomingiz. Butun misol shunga bo'lib olaman hozir, tushunarli? Ataylab ikkita misol yozdim, ko'rganingiz. Qarayman. 8x ga butun misolni bo'lvarsam agar, mana buni 8x ga bo'lsam, ya'ni mana bunaqa narsa. Mana bu holat butun mana shu 8x ga nima qildik? Bo'lib oldik, hammasini tushunarli? 27 taqsim x taqsim 8 ta x qo'shilgan 12x taqsim 8x minus 2 ko'paytirilgan 8 ta x taqsim 8x barobar 0 ni 8x ga o'zgar 0 bo'lib qoladimi? Ya'ni hammasi bir vaqtda bo'lindi. Xuddi ikki taraf kvadrat ko'tarardik, kubga ko'tarardik-ku. Xuddi shunaqa bo'lib yoki ko'paytirish ham mumkin ekanda. Tushunarli? Ana endi darajalar bir xil bo'lsa, 27 taqsim 8 ning umumiy kubi deb olsam bo'ladimi? Qo'shilgan. Mana bu narsani 12 taqsim 8 ning o'zi kubi deb bir x. X deb olsa bo'ladimi buni ham? Minus 8 ga qisqarib ketsa 2 barobar 0 degan son qolib ketadimi? Yetib bordim. Yaxshi. Mana bu holatda ikkalasi ham 3 va 2 ning umumiy kubilarimi? 3x. Tashqariga 3x qilib qo'ysam rozimisizlar? 3 ni qaytarib olib kirsam 27 qaytarib olib kirsam 8 beradi. Tushundingizmi? Tushunaman. Qo'shilgan. Mana bu ikkalasi ham to'g'riga bo'linsa tepada 3 pastda 2 qolib ketadi. Daraja x paydo bo'ldi minus 2 barobar 0. Savol, guruhlashmi? 2 ni buyoqqa o'tkazaylik. Xo'p, keyin guruhlash bo'ladimi? Bo'ladi. Bekor aytdi. X'lar har xil. Mana bu 3x + x'i boyiginda qanaqadir x plus 1 va x minus 2 shunaqa narsa emas bu. X'lari har xil guruhlashdan qochasizlar, tushunarli? Savol. Mana bu narsani kichkinasini t deb olsam bo'ladimi? Ratsional tenglikka tushyaptimi t deb belgilash. Mana buni t desam bu t ning nimasi bo'ladi? Kubi. Kubi 3 marta kattami bu? Keling, mana bu narsani t ning kubi desam, plus bu narsa nima bo'ladi? T minus 2 barobar 0 ko'rinishda bo'ldimi? Hozimisizmi? Yaxshi. Kubik tenglikni ishlamaganmiz aslida. Mana minus 2 yo'ni yop kelaman. T kub guruhlaymiz. Mana bu holatni minus 1 plus t minus 1 barobar 0 deysam bo'ladimi? Ya'ni minus 2 ikkita bo'lakka ajratdi. Mana bu narsa 1 ni kub etsam kim urishadi? Hech kim urishmaydimi? Nega unaqa qildingmi? Xo'p, mana bu a kub minus b kub deganimi? Ochilish qanaqa? T minus 1 t kvadrat plus a b derdik-ku? T ni o'zib ketadi, plus 1 deb ochiladi bu narsa. Qo'shilgan t minus 1 ni barobar 0. Bunga ham qo'z qo'zdan hech kim urishmaydimi? Chunki o'rta yig'ildi, tushunarli? Butun boshli misoldan t minus 1 chiqib ketadigan bo'lsam, nima qoladi? T kvadrat. T kvadrat plus t plus 1 plus 1 qolib ketaman buni o'rnida. Tushundingizmi? Barobar 0 ga tengmi? Ko'paytma 0 bo'lsa, hattas 0 ga teng bo'lishi kerak. T barobar 1 degan javob chiqadimi yo'q? 0 ga tenglashtirsam. T kvadrat plus t plus 2 barobar 0. Diskriminant tekshirsanglar 0 ga kichkina bo'ladi. Ya'ni b ni kvadrati 1 minus 4 a c. Javob minus 7 chiqdi. Tushundingizmi? Ya'ni bo'sh to'plam bo'lib qo'yadi. Ya'ni mana buni o'zida nima bo'lgan ekan? 1 bo'lgan ekan. T nima edi o'zi? 3 taqsim 2 ni nimasi? X ni teng t ni olib kelib qo'ysam 1 ga bo'ladimi? Demak, belgilash kiritishlik mavzu ekan bu taraf endi. Bir nima desa bo'ladi? 3 taqsim 2 ni x ni barobar 3 taqsim 2 0 ni deb olsam bo'ladimi? X nimaga teng bo'lgan ekan? 0 ga. 0 ga. Tushunarlimi yo'q? Oddiyroq mana shu narsa xulosa qildik sizlar bilan. Tezroq ketish uchun har doim bilib qo'yamiz. 1 ga teng bo'lib tursa qanaqadir solamiz. Tezda darajani 0 ga tenglashtirib qo'yish kerak. Tushuntira oldim? Chunki biror bir son javobda 1 chiqarish uchun daraja nima bo'lishi kerak? 0 bo'lishi kerak. Shunda xulosa qilib keta olamiz. Endi mana bu sizlarlar bilmaysiz, tushundingizmi? Yaxshi. Savolning bu tarafda nima ishlaganimiz, bo'lib yubordim, natija nima bo'lganligi, belgilash kiritilganligi undan keyin guruhlash bo'lmadi negadir. Tushundingizmi? Tushunaman. Yaxshi. Keyingi holat. Mana bu x'lar bir xil olib chiqib ketaman desa, tag asoslar har xil. Asosdan foyda yo'q. Lekin asosni 2 ga o'xshatish iloji bor. 2 ni kvadrat x minus 5 ko'paytirib 2 ni x qo'shilgan 3 barobar 0 ga tengmi? To'g'ri. Endi nima qilamiz? Belgilash. Yanash. Belgilashmi? Kichikroq mana bumi? Chunki 2 marta ketdi, mana buni, to'g'rimi? Demak, mana bu t nima bo'ladi? Kvadrat minus 5 ta. T qo'shilgan 3. O'zimcha aqllilik qilib viet qilaman desa, o'xshamaydiganga o'xshab turibdi-da. Tushundingizmi? Ya'ni mana bu holatda 3 kala birdan boshqa variant yo'q, men biladigan son shuda 3 deb beradigan hozir butun sonlar ichida.
Demek diskriminant kılalım. Diskriminant. B kvadrat 25 minus 4 A tüm 12 ayırsam 13 ekeni. Yeti bağırdım. İndizli son çıkardık yine karayla. Tövbe beraber. Minus B'yimiz 5 ekip yeterli mi? Plus ildiz ofisi de 13 taksım 2 mi? Ve 2'nin farkına mı verdi? Bu düşünün. Minus bir varianti böyle. Şunarlı taksım 2. Hop. Kengi mesele. T nimeydi aslında? 2'nin x'in. 2'nin x'in beraber T'ye getengili boyu. Doğru mu? Şartlı bağırdı bize de. Hop. Bana bu korsatkişilik fonksiyonu mu çarptı? Korsatkişilik fonksiyonu her işe kandayı cevap çıkardı? Müspet cevap çıkardı. Doğru mu? Müspet cevap çıkardı. Yani plüslü cevap çıkardı. Minus getengi boyu mümkün mü? Bana bir yakaladı. Plus ildiz ofisi 13 yerine diyen bursa eğer bana bu tepesi hem için müspet sağlığa koşuyla yaptı demek değilleştirse bu arada. Bana minus daha az günü şüphem var. Uzunca küçükle bursa geri de böyle yapma uzunca hali anılmaz. İldiz ofisi 13 5'ten küçükle son mu? 4'den küçükle. Yani uz 5'ten küçükle son aslında var mı? Yani 4'den küçükle geri bursa doğru mu? Küçükle. Kette sonuna küçükle bursa ayırsa kana kadar müspet sağlığa çıkardı. Yani 2 gibi olsa yani müspet ligiçe koy yaptı. Çünkü aldım. Bana minus de az günü havadır bok dursun berberden baktım. Çünkü neydi? Demek ki 2 nasıl yani? Müsbet son teyneştir. Şakkın bak. 2. X beraber. 5 koşulgen indiz hastı 13'ün indi mesi. Taksim 2'si mi? 2. X beraber. 5 minus indiz hastı 13. Taksim 2 mi? Saval. Bana bu narsanı 2'ye okşatışı ilacı var mı yok? Yok. Bunu okşatışı ilacı var mı 2'ye? Torba günde 8, 16, 32 uzun bırak bu nakaba günde. Ne bu nakamaz mı? İratsan at sorular mı? Bu işe yok günde saydım sizlere. Asoslar harkıl bozsa, derece x turgen bozsa, ne makalamız dedim? Lagarifim. Lagarifim, sohbet o. Yani lagarifim korun işte böyle dönersin. Bana bir x top mokçu bozsa neydi? X beraber lagarifim. Bana bir x'in asosu de ginerse, lagarifim asosu götüp kaladı bu gittim. Bana bu teyin mokturgen ifade, logarifmin korsatkichi yani to'g'risi turadi degan korsatkichi degan. 5 qo'shilgan indiz ofisida 13 taqsim 2 tushunarli? Mana bu x topib ber menga desa agar x barobar logarifm asosida 2 5 minus indiz ofisida 13 taqsim 2 ko'rinishda bo'lgan. Barcha ildizlar nimasini topgin deyapti? Yig'indisini topgin debdi. Yig'indisi degani nima degani ikkalasi? Qo'shgin deganmi? Demak, logarifm qo'shardi 2 ildiz javobladi. 2 asosiga ko'ra 5 qo'shilgan ildiz ostida 13 taqsim 2 qo'shilgan logarifm 2 asosiga ko'ra 5 minus ildiz ostida 13 taqsim 2 ga teng. Tushunarli? Xo'p, logarifm xossalari bordi. Xossalarni o'tmaganmiz. Sal-sal yuzaki o'tib ketyapmiz. Har safar misol kelib qolgan vaziyatda. Yana aytib ketaman. Asos 1 xil 2 2 mi? Qo'shilib tursa, ko'rsatkichlari ko'paytiriladi. Tushunarli? Oldin mandan foyda bo'ladi. Esingizda bo'lsa, xo'sh. Agar asoslar bir xil bo'lib tursa, ko'paytirsa daraja qo'shilardi. Logarifm teskari. Asos bir xilmi? Qo'shilib turibdimi ular? Ko'rsatkichlar, mana bu ko'rsatkich ko'paytirib qo'yadi. Teskari jarayonga, tushunarli? Yaxshi. Barobar. Bu degani logarifm asos 2 bo'lar ekanda, ikkalasi ko'paytirilar ekan, ya'ni 5 plus ildiz ostida 13 taqsim 2, keyingisi 5 minus ildiz ostida 13 taqsim 2 ko'rinishda bo'lar ekan, tushunarli? Barobar. Ko'rsatkich sho'rli nima bo'lib qoldi? Formula bo'lib qoldimi? A plus B minus B mi? A ning kvadrati minus B ning kvadrati mi? A kvadrat minus B ning kvadrati 13 bo'lib ketadimi ildiz qisqarib? Taqsim. 2 kere 2? 4. 4ni beradi. Tepasi 12 mi? 12 ni 4 ga bo'lsam 3 mi? Bu degani logarifm 2 asosiga ko'ra 3 degan natija chiqqan ekan. Tushuntira oldimmi? Demak, mana shunaqa savollar ham ishlaydigan paytida kelib qoldi. Katta bola bo'lib qoldik dedi. Ishlaymiz endi nafas savollar. Tushunarli? Yaxshi. Xo'p, 61-chi savol. 61-da demak, tenglamaning ildizlar yig'indisini toping debdi. Ildizlar yig'indisi yana mana bu savolga o'xshab turib, nima qilish kerak? Oxirdan bo'lib chiqish kerak. Mana bunga 9x ga bo'laman deb qo'ydim endi o'zimcha. Xo'p, nima bo'lsa bo'ldi. Juda ham katta savol chiqib ketadi, lekin aniq bu narsa. Bu narsa berib qo'yaman shekilli, ketdik. 9 ga bo'ladigan bo'lsam agar 9 ko'paytirilgan 16 x taqsim 9 x minus 7 ko'paygan 12 taqsim 9 ni x lari bor minus 16 ko'paytirib 9 x taqsim 9 x barobar 0 ligicha qolib ketadi. 0 ga bo'lish foydasi yo'q. Chunki 0 chiqadi.
Mana bu holat daraja bir xil yana bo'lyapmiz. 9 16 taqsim 9 ning umumiy x-inchi darajasimi minus 7 ko'paytirib 12 taqsim 9 ning yana x-inchisi minus 16 barobar 0 ga teng. Tushundingizmi? Tushunaman. Xo'p, nima chiqsa bo'ladi endi? Mana bu 4 va 3 ning kvadratlarimi? 9 4 taqsim 3 ning umumiy kvadrati desam bo'ladimi? Minus. Mana bu holatda 7 ko'paytirib ikkalasi ham 3 ga bo'lsam 4 taqsim 3 ning nimasi? x-inchisi minus 16 barobar 0 ga tengmi? Kelasi bir xil bo'lib qoldimi? Bir xil. T deb qaysini belgilaymiz? x-inchisi. X degani. Mana bu kvadrat olib ketadim. 9 ta t kvadrat minus 7 ta t minus 16 barobar 0 ga teng. Mana shu kvadrat tenglamadan t ni topib mana bunga tenglashtirasiz. Tushundinglar? Kichkinasiga. Yetib bordim. Ishlay olasizlar va ona yo'nalish berildi. Savol bormi yo'qmi? Yaxshi yozib olamiz. Demak 62-chi savolga e'tibor beringlar. Bu savolimizda xo'p, asoslar bir xil, guruhlayman desam, ildiz osti x ishorasi musbat, bunisi manfiy, minus deydi. Guruhlab bo'lmaydi. Lekin men sizga oldin aytganman, ayrilib turgan bo'lsa, aslida oldin bo'linib turgan desam ishonasizmi? Qo'shilib turgan bo'lsa, aslida ko'paytirilib turgan. Shunaqami? Tushuntiraman, qarang. 3 ildizda x demoqchiman. Minus 3 darajasida 1 taqsim 3 ildizda x bo'lib turgan demoqchiman, to'g'rimi? Asos bir xil, daraja ayrilsa qaytarib beradi meni. Tushundinglarmi? 26 taqsim 3. Muammo yo'qmi? Tushundinglar-ya? Nimaga o'xshab qoldi? Belgilash. Belgilash kiritish kerak meni. Ikkalasida ham mana bular bir xilmi, qaranglar? To'g'rimi? T deysam bo'ladimi? Yaxshi, ketdik. T minus 3 taqsim T barobar 26 taqsim 3. Umumiy mahraj berishmi? 3ta T bersam bo'ladimi? 3ta T. Bu yoqqa 3 yetmay, bunisiga T. Tashlab yuborsam bo'ladimi? Ha. 3ta T ning kvadrati 26 T. Bu yoqqa chapga o'tayapman. Minus 26 ta T bo'ldi. Minus 9 barobar 0 ga teng. Tushunarli? Tushunarli. Diskriminant. 26 ning kvadrati nechi bo'ladi? 676 bo'ladi mi? Minus 4 a c emas, bu yoq plus qilib beradi. Tushunarli? Mana bu narsa 12 13 kera 9 108 bo'ladimi? Qo'shadigan bo'lsa nechi bo'ladi? 108 ni. Hop, 676 ga 108 ni qo'shsanglar 786 mi? 786 adashmasam, 108 ni qo'shsa 784 ekan, uzr. 4 ekan, uzr. 780 to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Bu degani nechining kvadrati bo'ladi? To'g'ri, barobar 26 bo'lib ketadi. Plus 784 degani 28 kvadrat, tushundingizmi? Xo'p, plus 28 deydigan bo'lsam, taqsim 2 a emas 3 ga teng, tushunarli? Tepa qismi 54 taqsim 6 javob 9 bo'lgan ekan. Tushundingizmi? T2 ni farqi faqat o'rta nima bo'ladi? Minus bo'ladi. 28 taqsim 6 barobar minus 2 taqsim 6, minus 1 taqsim 3 mi? Xo'p, t nima edi aslida? 3 ildiz osti x barobar 9 ga teng, 3 ildiz osti x barobar minus 1 taqsim 3 ga teng. Ikkita holat bor ekanmi? Mana bu 9 degan 3 kvadrati deganimi? 3 ildiz osti x barobar 3 ning kvadratiga tashlab yuborsam, ildiz osti x teng 2 ga nimani ildiz x chiqadi? 4 dan, ya'ni kvadrat ko'tara oladigan bo'lsak, ikki tarafini x teng ichiga 4 ga degan natija chiqadi. Tushunarli? Yetib bordimi? Xo'p, keyingi holat. Mana vaziyatda ko'rsatkichli funksiya minusga teng bo'lishi mumkinmi? Ko'rsatkichli funksiya minusdan chiqarish mumkinmi? Grafik qanaqa ko'rsatkichli? Nega kamayib ketadi desizlar? Pastga qarab ketib, tepaga o'sib ketadi bunday holat. Eski tushyaptimi? Ya'ni pastga tusha olmasdi grafikimiz. Demak, nima? Bunda manfiy qiymatni qabul qila olmasa ekan. Ya'ni pastga tushmasa ekan grafikimiz. Bu degani manfiyni olmasa ekan bu yoq taraf bo'sh to'plam. Iltimos sizlardan bir yangilikni kiritib, ildiz osti 3 barobar 3 ning minus 1-chi deb ketib qolmanglar-da. Bo'ptimi? Minus tushib qolib, bir narsalar qilib, ildiz osti x o'z mantiq qo'ylasak, ildiz osti x ga minus 1 ga teng bo'lmasligini ham bilish kerak, hech bo'lmaganda. Bu yoqqa chiqib qo'ysanglar ham adashib, lekin bu yoq bo'sh to'plamni bilib qolinglar o'rtada. Tushundinglar-ya gapimni? Tushunaman. Yaxshi, lekin bu ish qilmaydi. Savol yo'qmi? Demak, bo'lingan narsani ayrilgan narsani bo'lishib qoldik. Xo'p, keyingi holat 65 juda ham chiroyli savol. Nima variant bor? 65 ga belgilash kerak bo'lgan shu turishiga. Shu turish T deya olamanmi? Yo'q. Ichki harflar ish olasiz. Xo'sh. Ichini qo'chiqish kerak. Ichini qo'chiqish. Ikkala tomonni kvadratga oshira olamizmi? Ikkala tomonni kvadratga ko'tarishmi?
Yaxshi emas u. Yaxshi narsa yo'lamaydi bizga. Bitta ma'nini bu yerga o'tkazib ko'rsatib ko'rsatsiz. Xo'p, buna qilamiz, buna qilmaymiz, tezroq qarang, naqish qilamiz. Hech kim bunaqa variant kelmadi hozircha, demak, o'zim aytishga to'g'ri kelarkan. Qaranglar, bitta narsa bordi. Mana bu narsa bor-ku aslida. Misol uchun, ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3 degan narsa, to'g'rimi? Hiç eşitken misler, mahrajning ratsionalini qutqarish degan narsa bo'lardi. Mahrajning ratsionalini qutqarish. Eşitken misler, suratining ratsionalini qutqarish. Kelish yush qilamiz. Ko'rdingmi? Ana yangilik kiritamiz, kichkinagina. Ko'rdingmi? Ana sizlarga tushuntirish uchun gapiryapman bu gap. O'zim naqa mumkin emas. Tushuntira oldingmi? Shu ish tushuntirish uchun aytyapman sizlarga. Ko'rishingiz uchun. Suratni qutqarish uchun oldin mahrajni qutqarish nima qiladi? Mahrajning xuddi shuni berardim esingizdami? Sherigini. Esingizda bo'lsa. Endi xuddi shuni suratiga beraman. Suratdagi pastini ko'chirib qo'yaman. Tushundinglarmi? Mahrajni qolipi suratga ishlatiladi-da endi. Tushuntira oldingmi? Mana bu sonni ildiz ostida 2 plus to'pa tur, ildiz ostida 3, tagida 1 borligini bilasizlar. Ko'paytiraman. Xuddi shuni bilasizlar. 2 minus ildiz ostida 3 ga tushunarli. Taqsim 2 minus ildiz ostida 3 mana bu narsa. Ko'chirib qo'ydim. Yetib bordim. Qisqarib ketsa qaytarib beradimi yana o'zini? Beradi. Yaxshi, baravar. Bu holatda tepasini umumiy ildizga olsam, 2 plus ildiz ostida 3 bo'ladimi? 2 plus ildiz ostida 3 qolsam, pastda ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3 turibdim pastda. Men asl tepa formulani beradim. Ya mana bu joy uzr minusida. A kvadrat minus b kvadrat beradim. A ni kvadrati 4, b ni kvadrati 3. Ayirsa 1. Katta ildizdan nima chiqadi? 1 chiqadi. Taqsim ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3, to'g'rimi? Savol. Shu ifoda mana shunga tengmi, tengmasmi? Teng. Tenglar olib ketyapman, to'g'rimi? Teng. Bu degani 1000 so'mlik pulimiz 2 ta 5 so'mlik qolamizmi? Xuddi shunga o'xshab, mana bu narsani ko'rishi, mana bu ko'rishni qizmoqdi. Hozir mahrajni iratsiyadan qutqarib bergin desam, xuddi shuni ko'pyasini plusligini berasizlar. Tepaga ham plusni bersanglar, mana buni qaytarib beraman. Tushunarli? Tushunarli. Mana bu misol oldin o'zini o'tmishida mana bu ko'rinishda bo'lgan ekan. Tushunarli? Savol. Shuni o'rniga 1 taqsim 2 minus ildiz ostida 3 ning x deb misol qo'yib qo'ysam bo'lar ekan, to'g'rimi? Plus ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3 ning nimasi? X barobar 4 desam, nimadirga o'xshadi menda bu? Nimaga o'xshadi? Belgilash kiritish. Mana buni t deb olsam bo'ladimi? Bo'ladi. 1 taqsim t ning x mi? Mana x qoldi, tushunarli? Uzr. Umumiy demoqchi edim, uzr. Mana bu holatda jami, mana x break esa foydasi yo'q. Bu buyoqqa kelsak-a, ikkalasi bir xil bo'ladi, to'g'rimi? Bir taqsim t deb ketsam bo'ladimi? Qo'shilgan mana bu narsa t mi? Barobar 4 mi? Yetib bordimmi yo'q? Yaxshi. T ning kvadrati buyoqqa bersan, minus 4 ta t deb chapga olib o'tdim, tushundinglar-a? Plus 1 turibdi joyi. Barobar 0 ga teng. Kvadrat tenglab olib qoldimmi yo'q men? Hop, nimani so'ragan shartimizda? Shartimizda, xo'sh, 65-chi savolimizda tenglama ildizlari nisbatini toping debdi. Yaxshi. Hop, t ko'ramiz. Diskriminant t kvadrati 16 minus 4ac ayirsanglar 12 mi? Bu degan ildizli javob chiqsa aniq. Yaxshi. T1 barobar plus 4 plus 12 dan 2 yildi. 4 kere 3 degan, to'g'rimi? 2 yildi ostida 3 chiqadi. Taqsim 2 ni o'zi guruhdan 2 ni olib chiqib ketadi. Mahrajga bo'lib olsam, tepada 2 qolib ketadi. 2 chiqib ketganligi uchun ildiz ostida 3 qoladi. Tushunarlimi? İkincisinin farkı ne madde? Ortasında minus var. Ortasında minus var. 2 minus ildiz ostida 3 degan cevap çıkardı. Tushunarli? İki de cevap çıktı. İldiz ostida 3 2'den kichkina mı? Müsbat son mana bu ifoda. Bu ham müsbat kamiga qo'shilyapti. İkkita müsbat sonli ko'rsatkichli funksiyaga teng bo'lishi mumkinmi? Ya'ni mana bu holatda ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3 barobar 2 plus ildiz ostida 3 mana x bor, shunga teng bo'ladimi? To'g'rimi? Qasav ostidagi. Mana bu narsa oldin mahrajda minus deb turgan desam ishonasizmi? Xuddi mana bunga o'xshab, tushunarli? Bitta xulosa kelib qolmaydi. Mana bu narsa har doim ko'rgan narsa mahrajda shunaqasi bo'lgan ekan, unaqa emas. Mana buni kvadrati 4, mana buni kvadrati 3 ku. Ayirsa 1 ni beryapti-ku. Ayirsa 1 ni beryapti. Demak, mahrajda shuni minusligi bo'lgan desam bo'ladi. Agar mana bu 3 bo'lgan edi, mana bu 3 ligicha qolgandi. Ayirsam 9 kvadrat buniki 3. 6 ni beradi. 6 ni bersa unaqa ish qila olmaysizlar. Tushuntira oldimmi? Demak, ko'rish unaqa qilmasangiz. Bu vaziyatda
Oldin mana bu ko'rinish aslida 1 taqsim 2 minus ildizasi 3 ko'rinishda bo'lgan ekan dedim. Tushuntira oldimmi? E'tiborlimi gapim yo'q. Demak, mana bu narsa teng bunga emas, mana bunga etsam bo'ladimi? Savol. Ikkalasi bir xil ko'payami? Bir xilmi? Minusnisi boramiz. Joyni almashtirsam daraja nima chiqadi? Minusmi? Bu degani, mana bu ildizdan qutulish uchun 2 minus ildiz ostida 3 ning darajasida 1 taqsim 2 x bo'lsam bo'ladimi? Ildizdan qutulish uchun. Barobar, mana bu narsani 2 minus ildiz ostida 3 ning darajada minus 1 ni olsam bo'ladimi? Tashlab yuborasam bo'ladimi bu yo'qmi? O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, chiqadi misoldan javobi hozir 1 taqsim 2 x barobar minus 1 ga teng, proporsiya qilsak x barobar minus 2 ga teng. Tushundinglarmi? Bu birinchi yechimingiz. Hali mana buni olib kelib qo'yish kerak, to'g'rimi? Hozir faqat buni olib keldinglar sizlar. Buni olib kelsanglar, bu juda yaxshi turibdi o'zi. Ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3 ning nimasi? X sinchisi barobar 2 minus ildiz ostida 3 ga mi? Bir xil son, faqat mana buni ildizi bor. İlizden kurtuluş için 2 minus ildiz ostida 3 ning umumiy nima dedik? 1 taqsim 2 x barobar 2 minus ildiz ostida 3 mi? Tashlab yuborsam bo'ladimi yana? Yana xuddi shunaqa 1 taqsim 2 x barobar 1 ga teng, x barobar 2 ga teng. Mana jami 2 ta ildiz chiqdi bizga. İkkalasining nisbati nechaga teng bo'ladi? Minus 1 ga teng bo'ladi. Tushuntira oldimmi? E'tibordim? Yaxshi. Keyingi savolga e'tibor beramiz. Mana bu narsalarni hamcha sekin-sekin 2-3 marta harakat qilsanglar yaxshi tushunasiz, tushunarli. Birdaniga tushunmasligingiz mumkin, lekin qayta-qayta ishlab ko'rsangiz tushunasiz. E'tiboringiz? Yaxshi. Keyingi holat 76-savolga o'tdik birdaniga, chunki oradagi misollar bir-biriga ancha o'xshash. Demak, 76-da ko'paytma 0 ga teng bo'lishi uchun har bir alohida-alohida 0 bo'lishi kerakmi? Ha. To'g'rimi? Bu degani, mana bu ildiz ichini x plus 0,5 teng 0 ga dedim, ichkarisini. Tushunarli? Mana bu holatda 4'te 1 plus x qo'shilgan 4 1 minus x minus 17 barobar 0 deyish kerak buni ham. Tushunarlimi? Savol sizlarga. Birinchidan javob chiqishi muammo emas. Ikkinchisi nima qilsak bo'ladi? Guruhlash. Guruhlashmi? Qanaqa guruhlash qilasiz? Nima bir xil kelasiz deymi? To'g'rilar bir xil to'g'ri, lekin bu x bu minus x ku. Bo'lmaydi. Bir taqsim. Yaxshilar, bir taqsim to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Mana bu narsa oldin qo'shish, ya'ni ko'paytirish bo'lib turganmi? 4 ko'paytirib 4 ni 2 ni sitsam, birinchi rozimisizlar? Darajani qo'shsam qaytarib beradimi yana? Plus daraja ayrilishi degani u 1 taqsim bo'lib turgan deganimi? E'tibordimi yo'q? Minus 17 barobar 0 yo'q. Kim tushunmadi? Omad tushuning. Qo'shilgan narsani ko'paytmoq bajaratdim, ayrilgan narsani bo'linma ko'rinishda yozib oldim. E'tiborlar? Yana ko'zimga belgilashimi ko'rinishi. To'g'rimi? T versam, 4'te T dedi, bana bunlar sana koşulgen 1 taksın, 4 taksın T, minus 17 barabara 0 geti. Mümkaraj versen, 4'te T kvadrat, minus 17'te T bana bunlar sana, plus 4 barabara 0 geteyim mi? Yine diskriminat mı? Bana kvadrat, 289, minus 4, A, T mi? 64. 64, ayırsam, 225 çıkalı mı? Hop, T verdi yani. 17 mi sok keter, adı plus sok keterdi. Plus, bunda 15 çıkar. Taksim 2 a'yımız, doğru geteyim. 3208 cevap, doğru bakan ekem. T 2'nin kıymeti ortası minus bakan. 17 minus 15 taksim 2 kere doğru. Tepede 2 çıkardı mı? 2 ile kıskana bakarız buna. Bak taksim, doğru. Savol, T ne miydi? T. T'nin x'incisi beraber doğru geteyim, buraya çıkardı. Taşa varsan asoslar x nima keting? 1 ga teng. Yetib bordim x1 degan javobga. To'rni x'inchisi teng 1 taqsim to'rni, to'rni minus 1 nisbatan olsam bo'ladimi? X teng nimaga? Minus 1 ga. Yetib bordim. Ikkita javob chiqdi. 1 va minus 1. Nimalarni so'ragan? 76 ildizlarini ko'paytmasini toping degan. Shartda ko'paytirib qo'yib minus 1 deb qo'ymanglar. Bu hozir mana bu tarafdagi javob chiqdi. Jami minus 1 chiqdi ko'paytmasi. Hozircha bu. Ana chala hisob kitoblarimda qani bular? Mana bu 05 ko'paytiram, bir narsa chiqadi undan ham javob. Lekin bir narsani bilib qo'yinglar. Mana bu minus 05 uzr. Minus 05 ekan. Bir narsani bilib qo'yinglar. Xo'p. Ildizni aniqlanish sohasi ham mavjud. Ya'ni minus 05 ildizni buzmayapti aniqlanish sohasini. 1 buzmayaptimi ildizdagi? Minus 1-chi? Ming javob bo'lsa ham uni hurmati yo'q. Aniqlanish sohasiga to'g'ri kelmasa, tushundinglar? E'tibordim, olmaysizlar javobga. Bu o'z-o'zidan o'yindan chiqib ketdi. E'tibordim gapim. Aniqlanish sohasini yo'g'onligi. Birinchi o'rinda aniqlanish sohasi turadi.
Bu degani cevapları minus 0,5 ve 1. Ko'paytirmasi nechchi bo'ladi? Minus 0,5 bo'ladi. Hozir minus 0,5 ni minus 1 ga ko'paytirib qo'ysak, oxirida yana plus 0,5 degan javob ham bor-da, qizig'i variantda. Tushuntira oldim gapimni? Ya'ni aniqlanish sog' esdan chiqmasin faqat, bo'ptimi? Shuncha qilgan mehnat bir tiyin bo'ladi oxirida. Tushundinglar? O'quvchi ishlab chiqadi, xursand bo'lib chiqadi. Ishlaganman, bo'ldi deydi. Mana shu joyni sindirib qo'yadi. Ildi sindirib qo'yadi, tushundinglar? Savol yo'q. Yaxshi yozamiz. Hop, demak 79-chi savolga e'tibor beringlar. Sistemali tiplarga keldi, ya'ni yangi toifa, S toifa tenglamalar sistemasini qo'ydi. Boshladik. Birinchi qiladigan ishi bunaqa vaziyatda bir-biri orqali bog'lab olish. Ya'ni o'z-o'zidan birinchisini ishlashga haqqim yetmasa ham, lekin tepadagi ishni olaman. Nima demoqchiman? Mana bu 9-3 kvadrat desam bo'ladimi? 3x barobar. Oho. Hop. 3x barobar. Hop, 3 ning kvadrati degan payt darajaga ko'paytiriladimi? Y plus 2 deb olsam rozimisizlar? Tushundinglarmi tushunmadinglarmi? Tushundim. Yaxshi. Asoslar bir xilmi? Tashlab yuborsam x barobar 2 ta y plus 2 ga tengmi? Bir taraf yig'sam x minus 2 ta y barobar 2 deb olsam bo'ladimi? Mana pastdagi berilgan ifoda bor-ku, shunga sherik qilaman. Bu yerda plus qolib o'tsam x plus 4 ta y barobar nimaga teng? 5. Mana sistema oddigina. O'sha paytlardagi mavzular. Ayra olsam, minus 2 dan ayrama 4. Minus 6 ta y. Ayrama 2 dan ayrama 5 ni. Minus 3. Minus 3. Y nimaga teng? 1 taqsim 2 ga teng. Ya'ni 3 taqsim 6 ga teng. Tushundinglar? Ya'ni 1 taqsim 2 bo'ladi. Hop, x topadigan bo'lsam. 1 taqsim 2 ni mana bu yerga yopib qo'yib qo'yadigan bo'lsam o'yga. 1 taqsim 2 bilan 2 qisqaradimi? Nima qoladi? 2 1 do'zi. X minus 2 ko'paytirib 1 taqsim 2 barobar 2. Ya'ni 1 ni o'zi qoladi. Qisqarib ketsa. Minus 1 bu yoqqa plus bo'lib o'tib, x barobar 3. Shuna ikkalasini qo'shib kelyaptimi? Bu 0,5. 1 taqsim 2 degan. Bu 3 degan. 3 ga qo'shaman 0,5 ni. 3,5 degan javobni olar ekansizlar. Rozimisizlar? Yaxshi. Keyingi holatga e'tibor beringlar. Keyingi holatimiz bu yana 83-chi holat. 83-da mana bularni hammasini 2 ga o'xshatish iloji bormi? Ha. Ketdik. Mana bu 2, 4 ta x ko'paytirilgan 2 ning 2 a x deb olsam bo'ladimi? 32 2 ni nechinchisi? 5-inchisi. 5-inchisi, ya'ni 2 4 ning 16, 5 ning 32, shundaylar. Xo'p, mana bunisini 3 x ko'paytirib 3 ta a barobar 3 ning kubi desam bo'ladimi? Juda yaxshi narsalar keldi. Ya'ni asos bir xil ko'paytiriladi, daraja nima qilinadi? Qo'shiladi. 4 ta x qo'shilgan 2 ta a barobar 2 ning 5-inchisi. Keyingisi 3 ta x qo'shilgan a barobar 3 ning kubi. Tushundinglar mana. Asos bir xil tashlab yuborsan 4 ta x plus 2 ta a barobar 5 ga teng. Keyingisi x plus a barobar 3 ga teng. Yetib bordim. Bizda nimani so'ragan shartida? Xo'p, shartda aytayapti-ki 83-imizda a ning qanday qiymatlar tenglamaning ildizlari bir-biriga teng bo'ladi. Ildizlar mana bu xlarimi? A ning qanday qiymati deyapti, to'g'rimi? Bu degani oddigina a ni so'rayapmiz bizdan hozir. 4 ga ko'paytirib ayira olsam bo'ladimi? Bo'ladi. 4 ga ko'paytirsam ayiryapman, 0 bo'lib ketadi. 4 ga ko'paytirsam minus 2 ta a bo'ladi, tepadan pastga ayiramiz. 4 ga ko'paytirsam 8, 12, 5 ta ayiram 12 ni? 7. Minus 7, tushunarli? A barobar 3,5. Yetib bordim yo'q. Demak, a ni so'ragan ekan, aslida 3,5 degan javob bo'ladi. Xo'p, keyingi savolimiz bu 84. Juda ham chiroyli savol bo'lgan narsa, atayla yozdim bu narsani. Xo'p, ifodani orasidagi nuqtalar orasidagi masofani toping deb. Nuqtalar orasidagi masofa 1 ga bo'ladi. Avval x ni topib olaylik. Nima ish qilsak bo'ladi? Xo'p, birinchi qiladigan ishingiz. Qarab tursam x lari ham bir xil emas, y lari ham bir xil emas. Bu ham muammoli narsa. Sizlarni o'tganmiz oldin. Ikki tarafini bir vaqtni o'zida kvadrat ko'tarish mumkin, to'g'rimi? Kubga ko'tarish mumkin, ildiz berish mumkin shunaqa. Lekin bir vaqtda hali harfli ifodaga ko'paytirmaganmiz. Mana bu ifoda bor-ku, x ildiz osti y bor-ku, barobar y turibdi. Ikkala tarafini ham ildiz osti y ga ko'paytirib yuborsam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Natijada 2 ildiz osti y ga ko'paytirilsa, x ning y inchisi bo'lib qoladimi? Barobar y ildiz osti x bo'lib qoladimi? Savol. Mana bu ikkita ifoda bir-biriga tepa-teng narsami? Tenglashtirsam bo'ladimi ikkalasini? Darajalarlik har xil. O'zi ham y ga x qo'yib tushunarli? Y ga deydi, to'g'rimi? Tenglashtirsam bo'ladimi ikkalasini ham? Bu degani x ning 4-tinchisi teng y x ning y inchisiga ham? O'z-o'zini x ga qisqa tushib qoladigan bo'lsa y nimaga teng ekan? To'g'riga mana birinchi javob chiqdi shu. Tushunarli? Y 4 bo'lgan bo'lsa, olib chiqib qo'ysam bo'ladimi? Ha.
Keling, mana bu qop chiqib qo'y, pastdagisi. Mana bunga va mana bu y'liklarga qo'yaman, tushunarlimi? To'r, ildiz ostida to'r barobar x ning 4-tinchisiga. Mana bu nima chiqadi? 2, to'rning kvadrati. X ning 4-tinchisi barobar 16 bo'lib qoldim. Nimani 4-tinchisi 16? X barobar 2, x barobar minus 2 deysa, to'g'rimi? Lekin shart berib qo'yibdi, x 0 dan katta degan misolni boshida. O'zida minus 2 tushib qoladi. 2 degan natija chiqyapti. Demak, to'r va 2 chiqdi. İldizler orası değil, masrafa kanat yapılardı. Eski çürümüz. İldizler orası değil, masrafa. Kvadratlarını... Model ve var. Yani, ildiz vasıtı değil, sizler burası. İldiz vasıtı değil, siz de yalan üstü şey gelmişsiniz abi. X bar minus x 2'nin masrafı gelmiş. Kvadratı, hoş bilgen. Y bar minus y 2'nin kvadratı deyin formüla var, desin adam. Bana D masrafası deyin formüla var. Siz de yalan üstü. Hop, birine sen bırak koyuyla. Hazır bırak topa doğru cevap. Lekin degan joyi bor. Mana bu shu holatda x ga ham y lariga ham bir tanlasam javob bo'ladimi bo'lmaydimi? Ya'ni x bir bo'lsa, birning har qanday darajasi nimaga teng baribir? 1 ga teng. Y ham 1 deyapman. Mana bu birning har qanday darajasi yana 1 ga tengmi? Hammasi bir bo'lsa, 1 ni 4 tinsa 1 bo'ladimi? Tenglik o'rinli bo'yaptimi? Bu degani y ga alohida 1, x ga alohida 1 degan javoblarni tanlab qo'ysam bo'lar ekanmi? Ya'ni bir degan javob tushib qolmasin, asosiy javob shu. Mana shu kaliti misol. Ya'ni bu holatda ikkalasiga ham ikkita ko'rsatkichlar bir-biriga teng bo'lishi uchun ko'rsatkichlar 2x y teng bo'lsa, bir degan sonni to'g'ri keladi. Tushunarli? Plus 2 plus 3 qo'shilmayapti ularga. Aynan ikkita ko'rsatkichlar teng bo'lib turibdi bir-biriga. Bu degani birlarni olgan vaqt har doim teng bo'ladi. Tushunarli? Bu xususiy holat. Tushuntira oldimmi? Bu degani mana formulaga qo'yishim uchun ildiz ostida x1 nimaga teng? 2 ga teng. Bu esa 1 ga teng. 2 dan 1 ni ayiraman. 1 ning kvadrat, tushunarli? Plus mana y birim. To'r. To'rdan ayirama 1 ni. Nima bo'ladi? 3. 3 ning kvadrati deb olamanmi? Bu degani 9, buni qo'shsam 10. Ildiz ostida 10 degan natija chiqadi. Tushunarlimi? Aniqmi? Ya'ni mana buni amallab topganmiz. Lekin mana bu holatga ehtiyot bo'linglar. Tushuntira oldimmi? Endi qaytaraman. Ikkinchi qilgan ishim ikki taraf bir xil ildizni ko'tardi. Tushuntira oldim? Xo'p, yaxshi. Keyingi holat bu bizada 88-chi savol. 88 ham juda ham oddiy holatda aslida, lekin bitta joyi bor. Tepadan hozircha foyda yo'q. Chunki tepa na bir guruhlash, na bir belgilash tushunarli. O'shaning uchun pastga harakat qilaman. 2 ta x qo'shilgan y barobar 2 ning kvadratiga tashlab yuborsam x plus y nimaga teng? 2 ga tengmi? Savol. Shu tenglamadan hozir y topadigan bo'lsam, y barobar 2 minus x gami? Y ko'rni olib chiqqan. Y ko'rni olib chiqib qo'ysam bo'ladimi o'ylaymiz? Bu degani 2 ta x qo'shilgan 2 2 minus x barobar 5 ga tengmi? Tushunarlimi? Buni nima qilamiz? Qo'shib bo'lmaydi. Qo'shib bo'lmaydi. Ana 2 bo'lib o'qib yozib olamiz. Yaxshi, bo'lish qolamiz. Ya'ni 2 x qo'shilgan 2 ning kvadrati minus degani oldin bo'linish bo'lib turgan bu narsa. Yana nima qilasan? Belgilash. Yaxshi, belgilaymiz yana. T qo'shilgan 2 ta qism t barobar 5 ga tengmi? Yetarli? T kvadrat 2 ning kvadratini hisoblab to'g'ri bo'ladi. Ha, uzr. To'g'ri bo'ladi. Xo'p, bu yoqqa bersan 5 ta tami? Chap qo'yib tepa minus 5 ta tami? Qo'shilgan to'g'ri barobar 0 ga tengmi? 4 ga barobar. Xo'p, yashil. V yerdan t 1 teng 4 ga, t 2 teng 1 ga. Yig'imiz 5 beryaptimi? T hali nima bu? 2 minus x. Ha, ya'ni t 2 ni x-inchi darajasi, to'g'rimi? Teng to'g'ri aytsam, mana 2 ning kvadratimi? X nimaga teng? X teng 2 ga. Tushunarlimi? Ya'ni 2 ning kvadrati 4 chiqadi. Xo'p, 2 ni x-inchi teng nimaga yana? 1 ga. 1 ga. X nimaga teng bo'lishi kerak? 0 ga, yaxshi. 0 ni 2 0 ni nimaga teng? 2 ta javob chiqdi x-dan. Hali bu x y ni topish kerak hali. Xo'p, mana oxir bir gap aytaman. Qiziq joy qolmaydi hozir bo'lsa. Xo'p, 2 ni olib borib qo'ysam mana bu joyga. 2 dan keyin aytsam 0 mi? Ya'ni 2 ni olib borib qo'ysam, bunga mos javob 0 chiqdi, tushunarli? 0 ni olib borib qo'ysam bunga 2 degan javob chiqdi. Y 2 bo'ldi, to'g'rimi? 0 ga 2 nechchi bo'ladi? 0. 0 ga 2 chi bo'ladi? 0. Ko'p aytmay bo'lar ekan. 0 bo'lar ekan, tushunarli? Ya'ni bitta ildizni 0 ligini topgan odam y topmasa ham bo'lar ekan, chunki o'rta nima turibdi? Ko'p aytmay turibdi. Yig'indi bo'lgan boshqa gap o'ylab ko'rardim, tushunarli? Savollar mana holat bo'yicha, ya'ni barcha mavzu takrorlanyapti. Sistemasi ham bor, ildizi ham bor, aniqlanishi ham, hamma narsa bor. Tushunarli?
Savol yok mu? Yazamaz. Demek 90'ın soru gittik. 90'ın soru A'nı B orkali boğla verin dedi. Yani A'nı topağımızda A bilen B oturadık mı soru? A'nı top verişimiz gibi. B korunuşta çünelde. Mişkarız. Hadi. Bana bu narsa hazırca şerse kılmıyordu. Bu neymiş şerse kılmıyordu? Lekin ilacı varca hareket klasında buna katipte asası maydalaştırış gibi. En maksimum maydalaştırış gibi. Cüdeyim ki çiğne halıttı. 75'ni B'yman al. 25 kere 3 tutsam böyle mi? Doğru mu? 25 kere 3 bana bu halette B beraber 3 kere 27 3'ünü 4'ten tutalım. Yani 3'ünü 4'ten 81'e verelim şuna ha. Böyle. Karayelim. Bana bu dereceli her bir tanesi yani bana 5 kvadrat diyelim. B bir yaka gelse 5'ün kvadratı B yanı 2 var. Doğru mu? B 3 kere gelse 3'ünü B yanıtısı mı? Beraber 3'ünün 4'ten tutsun. Şuna alamıyorum. Saval. B bana 3'lerinin oranı G 5'te A'nı apkep koysam boladın bu muydum? Boladı. Yani orun yorun arasında apkep koymuş. Yetibar etmiş yazın. 5, 2'te B. Kopeytir 3'ün orun ege. 5 A kırıp gel taş karısı da B kırıp taş karı. Çın halim? Barabar 3'ün orun ege. 5'te A kırıp gel taş karı tuğlan tuttum hani joy. Çın halim? Asas bırkıl. Koşu varsan 5, 2'te B koşun igen A B. Barabar 5, 4'te A mı? Böyle bırkıl mı asaslar? Taşla bir borsi. Demek 2'de B koşuluyen AB beraber 4'de A. Uz için yani bağlaştırmanın bilmeyen bağla cevapla yakalaş gerek. Cevap da hemen böyle durdu. Bu da genel kere mesela. A'nı topuş gereken çünelli. A'nın bir tarafı giyemez, B'nin bir tarafı çünelli. Bunu bir kapatalımız. Bu da genel. 4'de A minus AB. Beraber 2'de B'de koysam bunu. Böyle. Grupta A'la bir kıl alçık etsin. 4 minus B beraber 2'de B'ye mi? Yok kapatış bu bitsi. A beraber 2'de B, 4 minus B korunuştaki cevap bu yani. Çünkü aldım. Ben A'nı B akıllı bağlı oldum. Kulası, bana bu dersen, maydalaştırdım. 3 katlaşken oranlarla 5 anap yap koydum. Bahçesi 5 ile yok koydum. Çünkü neyle? Yaş. 93. soru gittik. Çünkü bana bağlaşken daha 3'te mi soru vardı? 3'te 4'te soru vardı. Hamasın 1 kıl soru. 3'te yine soru vardı. Bittesini kuru verdim size. Çünkü neyle? Yaş. 93. ayeti yaptık ki, keyni tarife gittik. Derece korsat kişiliği teynemeler dedi. Teynemenin neşte yıldızı bağır. Yani neşte yıldızı yedik bana bu misalımızı. Bir kardeşte asas bir kıl taşlar. Yubaramı derece teynemeşti. Cünali. Ha bu. Şimdi. Taşlar oradan gel bu samaya. 6 minus x beraber derecesinde bir var mı bunu? Bir ge. Minus x beraber. Bir kabutsa. Minus 5 ge. X beraber 5 diye netice çıkıp bul. Savalı yok mu? Yok. Yaşı. Özünce bitti cevap vardı bu yani. Hazırça bu lakin çene korunuş değil mi cevap var. Çünkü hala bitti cevap olmaz. Bunun bende işte cevap var aslında. Keyni hala. Asas. Kandaydır 8 emez bu. Özgermez son bu yani. Fakat derecesi bile işlep getirdim. Asas. X'li misalla katlaşsa. Bir boladiyon bolsa asas ayı. Asas bir boladiyon bolsa ayı. Derece nime bolıştan katli nazar nime boladı cevap. Bir çıkardım. Çünkü repensi karıştırdı. Yaşlı işte. Bana asas x'li misali. Bana şey ifade. Asas haması bir diyen cevap çıkması. Birinin her kandı dereceleri. Bana bir çıkalım. Bir bir giteyim mi? Demek ki. Bana bir asas buna kavaziyette. Modülde x kvadrat minus 6'da x koşuluyen 8. Beraber bir diyen halı bu genelde. Çünkü değil mi? Modülde. Kolun bir haması bir bozum. Yeti var mı? Bu modülü teyine vansu gütük ettin kendimiz? Hakta plus de minus. Yaşayla. X kvadrat minus 6'da x koşulgen 8 beraber getin. X kvadrat minus 6'da x koşulgen 8 beraber minus 1 getin. Çünkü ne? Yok kalbıtsa. X kvadrat minus 6'da x koşulgen 7 beraber ne olur mu? 7 kere 1. Bu diken 7 kere 1 mı? Yığındısı kanat duruyordu. 1 gen minus. Yığındısı. Ne var gelin? 1 gen minus 1. 1 gen minus. Kup etmezse minus 7'ini verir mi yaptık? Boş topla. Boş topla. Hatta mı değil? Diskriminant, bunun için ne yapalım? Minus 4, A, C, 28 var yaptı. Ayırsan 8 diyen cevap çıkarttım. Cinali. Hop, diskriminant 0'dan katta olsa, ne işte cevap var? 2'de. Bu oldu bir oldu, 2'de cevap var değil, anıt. Çünkü değil mi? Kanda ile ilgim okulmaz. Çünkü o zaten yap, ne işte ilgisi de yap. Kanda, ulanı kopaydı, koştum yap. Çünkü değil mi? Bir oldu, 2'de çıktı. Bir oldu, 2'de çıktı. Cinali. Bunu geldik yani. X'nin kvadrat minus 6x bir hakkı minusumuz plüsü ötse plüs 9 mu? Hı. Ne diyeceksin Şerzat? Formuları. Kaç formu? X minus 3'te. 3'nin kolusu kvadratı. E kvadratı. Beraber 0'a geteyim mi? Kvadrat 0 bölüşü için. X'te inmeyi bulur.
3G degan javob chiqaraman. Aqlimiz yetmasa-ya nimandir kvadrat bo'lishini diskriminant qilib turib, tushunarli? 0 ga teng bo'ladi diskriminant hisoblasangiz, bu degan bitta javob bor bo'ladi. Tushunarli? Bo'ldi. Demak, bu yerda bitta javob bor. 1 2 3 va 4 ta yechim bor ekan. Tushuntira oldimmi? Vaqt soat kelsa, agar mana bu joy qanaqadir u ham VTdagi diskriminant bo'lsa, bu yoqdan ham bitta javob chiqib qoladi. 0 dan katta bo'lsa diskriminant deydi. Jam 5 deb keldingiz o'sha paytda. Tushunarli? Xo'p. Bunaqa tipdagi savol e'tibordimi? Ya'ni asos har doim son bo'lsa bilardim. Asos haqida umuman gapirmasdim. Chunki 8 da aniq. A bunda qanaqadir x ifoda bo'ladigan bo'lsa, asosi 1 ga teng bo'lsin degan shartni qo'yaman. Xuddi boyagi xususiy holat dedim-ku, x sheriklar 1 qo'ysa to'g'ri keladi. Xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Tushuntiraldim? Bu tipga o'tamiz. Savol: asos bir xilmi? Yo'q. Nima qilsak bo'ladi? Ana ildizasida eng bir taqsim 2 bo'lsa. Yaxshi. Ya'ni x ildizda x barobar x ni x'inchisi tashqarida 1 taqsim 2 ko'raman mana bu narsani. Xo'p, x ildiz ostida x barobar x ning x taqsim 2 darajasi bo'lib qoladi bu narsa. Tashlab yorsam bo'ladimi? Ildiz ostida x barobar x taqsim 2 nima qilaman? Kvadrat. Kvadrat ko'taraman. Kvadrat x bo'lib qoladimi? X kvadrat taqsim 2 bo'lib qoladimi? Umumiy mahraj. 2 deb bersam bo'ladimi shu yerda? Yaxshi. Xo'p, 2x barobar x kvadrat degan bitta tomonga qaramiz. Qaysi tarafga? O'ng yoqqa o'tirib, x kvadrat minus 2 da x barobar 0 ga tengmi? Guruhlash. Guruhlash nima bir xil? X. X topib chiqib ketsa, x minus 2 barobar 0 ga teng. Nima qilsam bo'ladi? X teng 0. Har bitta ko'paytmani alohida 0 ga tenglashtiramiz. X barobar 0 ga teng, x barobar 2 ga teng. Mana ikkita javob chiqib bo'ldim. Iltimos sizlardan. Mana buni shustringa qilib, kvadratni x qisqartirib yubormanglar. Qisqartirsanglar mana kvadratni x dan agar mabodo o'sha paytda 2 ni proporsiya qilib x teng 2 degan javob chiqarsa to'g'ri, lekin 0 degan javobdan quruq qolib ketasizlar. Tushundinglar? Demak, ikkita javob bor ekan hozircha. Xo'p, keyingi vaziyat ham bor edi. Nima edi bu? Aniqlansa, xo'p, 0 aniqlansa ham buzmaymi? 2 aniqlansa ham buzmaymi? Yo'q. 0 aniqlansa ham buzmaymi? Qaytadan gapiraman. 0 aniqlansa ham buzmaymi? Minus sonmasi lekin. Ildiz tengimiz manfiy emas, to'g'rimi? Baraka topib ko'r. 0 ildizni buzmagani bilan asosni buzadi-da x-ni. Men sizlarga aytganman, axli funksiyamizni mana bu asosdagi a har doim 0 dan katta bo'lsin. To'g'rimi? Ya'ni 0 ga teng bo'lishi mumkinmi? Yo'q, tushunarli? O'shaning uchun ham mana bu x nima bo'lishi kerak emas. Olish kerak. 0 ni olish mumkin emas ekan. Tushundinglar, 0 xato bo'lib qoladi. E'tibordim, 2 degan javobim bor hozir. Va xususiy holat dedim. X ni misol kelib qolsa, x ga xos shu holatda 1 berilsa to'g'ri keladimi? Demak, x barobar 1 degan alohida xususiy holat chiqdi bizga, tushundinglarmi? Bizdan nima so'ragan shartda? Shartda aytayaptiki, tenglik ildizlari yig'ilsin toping debdi. Hop, 2 qo'shi 1 nechchi bo'ladi? 3. Qizig'ini aytayim. 3 degan javob bor variant yo'q. Hop, nima qolib ketdi o'ylanglar yaxshi. Aniqlansa xolamiz. Baraka topga mana bu yoqdachi biz. Kvadrat ko'targan vaziyatimizda bor. Buni kvadrat faqat x ga ta'sir ettirdi deydi. 4 bo'ladi. Yashiring. Mana bu joy 4 bo'ladi. Tushunarli? Bu degani o'z-o'zi mana bu joy 4 bo'lsa, proporsiya qiladigan bo'lsam agar nima bo'ladi? Mana tashlab yubordim, qarash, to'g'rimi? Mana bu 4 ni bergan bo'ladi, shunaqami? Mana buni o'chirib, 4 ta 4 joyga tashlab yubordim, mana bu joy 4 bo'ladi. O'z-o'zidan bu yoq ham 4 bo'ladi, bu yoqlar ham. 4 javobmi? 4. Jami 4 ga 1 ni qo'shsam 5 degan javobni olasiz, tushunarli? Bor 5 degan javobimiz? Bor. Tushunarlimi yo'q? Savol yo'q-a? Yaxshi, yozib olamiz. Demak, keyingi tipga o'tdik, grafik usul. Y tip oxirgi tiplarimiz. Demak, 3 ta misol yozdim grafikka doir. Xo'p, bunaqa tipdagi misollarda barchasida nechta ildizga ega deyilgan? Bunaqa misollar bittasi ko'rsatkichli, bittasi chiziqli funksiya. Bittasi ko'rsatkichli, ikkinchisi kvadrat funksiya. Ko'rsatkichli x ga darajada va chiziqli funksiya. Ikki xil nomli funksiya kelsa, ularni ishlashga harakat qilmanglar. Uni grafik deydi. O'z shartida ham tuzgan odam bilib yozadi. Nechta ildizga ega deb qo'yadi, tushunarli? Nechta ildiz deyildimi? Iloji bo'lsa uni grafikinchiz, grafik nechta joyda kesishib qolsa, shuncha ildiz bo'ladi, tushunarli? Xo'p, endi qarang. Mana bu 0,5 degani asos 0 va 1 orasida kamayuvchi funksiyamidi? Esga tushyapti? Mana bu oddiy chiziqli funksiya. Ikkalasini grafikini chizaman, nechta joyda kesishi muhim menga. Tushuntira oldimmi? 0,5x degani maslahat aytganman, bu funksiya kamayuvchi mana bu ko'rinishda bo'ladi deganman. Esdan chiqib qolgan bo'lsa nima qiladi o'quvchi o'sha payt? X ga 0 beradi. Javob nima chiqadi? 1. X ga 0 bersa, javob mana 1 dan chiqar ekan, tushunarli? X ga 1 bersa agar,
1 bersin, nima chiqadi javob? 0.5 mi? 0.5 mana buni yarim. Shtrixlar bu qolib ketdi. Mana bu nuqta bo'lgan ekan. X ga -1 bersa, mana bu 0.5 1/2 degani, -1 degani aylanib 2 bo'lib qoladi deganim. -1 bersam X ga javobi 2 degan javob chiqadi. Mana bu shtrixlar bu qolib ketdi. Mana bu nuqta. Ha, boya aytganimiz grafikimizda kelib turib, pastga qarab tushib ketadi. X ga yaqinlashadi. Tushunarli? Yetib bordimmi yo'q? Bo'ldi. Mana bu chiziqli funksiya ozod hadi 3 ga teng. 3 nuqta. 1, 2 mana 3 taxminan. O'suvchi funksiya kami uchun. O'suvchi. O'suvchi taxminan mana bu ko'rinishdagi grafikmi? Mana bu kesishib qolgan nuqtasimi? Shu nuqta misolning yechimi hisoblanadi. Bir dona yechim bor ekan. Tushuntira oldimmi? Bir dona. Mana bu kesishgan joylar bu javob emas. Tushuntira oldimmi? Mana bu y x o'qlarini kesgan nuqta javob deb o'ylamanglar. Bu grafik bilan mana bu grafiklarni kesishish nuqtasi bitta bo'lgan ekan. Bir dona javob bor. Tushunarli? Boshqa nuqta yo'q. Keyingi mana bu savol. Demak javob bor. Bu ham minus x degan aslida 1/2 ya'ni 0.5 demoqchi buni ham. Mana buni minus x kvadrat plus 2 ta x minus 1 ko'rinishda to'g'rilab olsam bo'ladimi joylarni? Bo'ldi. Qaranglar, mana bu narsani grafigi o'z-o'zidan xuddi mana bunaqa funksiya yo'q qoldim. Kamerishim birdan o'tib ketishami? Bunday kelib turib. Mana bu ko'rinishda bo'ladi, to'g'rimi? Mana x o'qiladi. Tegib qolmasin x o'qiga, tushunarli? Mana y, mana x. Ana endi bu tayyor. Buni gali keldi. Minus x degani kvadrat kamay uchoqlar pastga qaragan parabola bo'lgan. Va x 0 nimaga teng? X 0 nima edi o'zi? Egilish nuqtasimi? 1 ga. Qattami? Ani formulada yig'insi yarmiga teng. V 7 dan yig'insi minus 2 deb o'ylamagin. Mana bu minusi ham bor buni. Plus 2 bo'lgan yig'indisi. Uni yarim 1 mi? X 0 1 bo'lgan ekan. Tushunarli? 1 ni olib kelib qo'ysam 1 ni kvadrati. 1 bu degani minus 1. 1 ni olib kelib qo'ysam 2 mi? Minus 1 qo'shilgan 2. Minus 1. 1 mi? 1. Bu degani 1 dan 1 qaytsa 0 mi? Y 0 ham 0 bo'lgan ekanmi? Demak parabolaning uchi bor qayrish joyi. O'lib ketgan. Yashil. Mana bu joyda x 0 1 bo'lgan, mana bu joy bo'lgan, y 0 0 mana bu nuqta bo'lgan ekan. Qayerdan o'tadi? Minus 1 dan o'tib ketish kerakmi? Past mana bu joyda mana bu grafik tutashmas ekan-da. Yashil. Nechta joyda kesishdi grafik kelasiz? Biroq deyishimga kelmas ekan. Tushunarlimi? Mabodo, mabodini kelib turib, ne o'tib ketganda bor-ku, bitta ikkita joyda kesgan bo'ladi. Mabodo. Tushuntira oldimmi? Demak, birorta ham kesishmaydi, bu degani yechimga ega emas. Yetib bordimmi? O'zimmi mana bu narsani bir qaragan paytda o'zi minus olib chiqib ketaman. X kvadrat minus 2x qo'shilgan bir ko'rinishda desak bo'lardi. Demak, minus x minus 1 ning cos kvadrati degan, to'g'rimi? X 0 1 ga teng. Mana parabola yo'q, surildi, pastga qarab ketyapti. Tushundingizmi? Shu narsa aslida. Demak, kesishmaydi, birorta ham javobi yo'q. 98-ni savolga qarang. 98-da mana bu hozir bo'sh to'plam, yechimga ega emas. Xo'p, 98 aytilyaptiki, y nima degani? Y degan eksponensial son, y degani y 2.71 ga teng. Tushunarli, bu taxminiy hisob-kitob. Ana pi deymiz biz 3.14 ga teng deymiz. Xuddi shunaqa, bu ham 2.71 ga teng taxmin. Yana cheksiz ketaveradi, oxiri yo'q. Xo'p, 2.71 taxminan. 2.71 degani, mana 2.7 deb tura qoling, mana tushunarli bo'lish uchun minus x barobar x minus 2 mi? Minus degani 1 taqsim degani. 1 taqsim 2.7 degani bu kamayuvchi funksiyaligini bildirib qo'ydimi o'zi? To'g'rimi? Ha. Ya'ni xuddi 1 taqsim 2 deganda gapdi bu ham. 0. qanaqadir son. Bu degani bu ham xuddi shunaqa kamayuvchi funksiya. Kamayuvchi funksiyani bilamizki, birdan o'tib ketadi. Mana kamayib tushib ketdi. Tushunarli gapmi? Bo'ldi. Mana bu ozod hadi minus 2 ga tengmi? 1, 2. O'suvchi funksiyami? Minus 2 ni o'tish kerak. Mana bu shaklda. Mana bu joyda kesishib qoldimi? Nechta yechimga ega ekan? Bitta yechimga ega ekan. Tushuntira oldimmi? Savol yo'qmi? Demak, grafik usul shunaqa tartibda ishlanar ekan. Demak, uyga biz mana shu hammasini ishlaysizlar. Darsni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat. Sog' bo'linglar.